Qochdilar, braslet taqdilar, Nasibaxonga yoqdilar. Salom, salom, kelin, salom. Brilliant Nasibaxon qaynona oyijonisidan, brilliant Nasibaxon kelin qizga. Kelin salom, alik salom. Ana salom, mana salom. Bismillahirrohmanirrohim. Pochin, pochin, a bo'ldi, bo'ldi. Ana taqildi. Qarsinglarni chalib qo'yamiz. Jonim, sizga qiz muborak bo'lsin. 9 oy 9 kunda inshaalloh shunaqa chiroyli bo'lib, bu jonlik jonisi sizga salom, yor, yor. Qabul qiling, onajonim, mehribonim, jannatim, volidam, nuri diydam, hokisorim, sizga salom, yor, yor. Achon qilib qo'ying qizingizni, jonim. Chiroyli tarbiya uchun rahmat, ta'lim uchun rahmat, mehnat uchun rahmat, zahmat uchun rahmat. Kuyovlar sizga muborak bo'lsin. Duo qiling, onajon, rozi bo'ling, mehribon. Qabul qiling, onajonisi, sizga salom, yor, yor. Kelin salom, yor. Qaragan, rosa qizlar qaragan, yigitlarni sardori. Mashalloh, uzula taqilyapti, qarsanglarni chalamiz. Mashalloh, mashalloh, yigitlarni sardori, Nasibaxonni xaridori. Qabul qiling, kuyov yigit, sizga salom, yor, yor. Qabul qiling, sher yigit. Oyijoningiz chaqiryaptilar, kuyov bola, oyijon chaqiryaptilar. Ay, hozir hech narsani eshitmaydi ular. Osmonda uchib yuribdilar kuyov bola. Salom, salom, kelin salom, sher yigit, zo'r yigit, boy yigit, oy yigit, sizga salom, yor.